bolalikda ota bag'ishlayman. Otam va men. Otangiz bormi? Demak siz baxtlisiz. U bilan kechgan lahzalar ortda qoldimi? U holda ham baribir baxtlisiz. Go'zal xotiralar, chiroyli onlarni otasidan meros olganlar baxtli aslida. Ana shu baxtni his qilganlar va undan bebahra qolganlarning qalb tug'yonlari qiziq bo'lsa, bizdan uzoqlashmang. Assalomu alaykum. Sizlar uchun yana ota va men ko'rsatuvi. Otam sizdek zotdan merosni olaman. Ota doim sizdan ilhom olaman. Ota tirgay bo'ladi baribir. Eng katta mas'uliyat otaning yelkasida bo'yliman, chunki farzand tarbiyasi ham uni kelajagidagi nima deydi, qanaqa inson bo'lib yetishishi ham baribir qanaqadir ma'noda otaga bog'liq. Ko'proq mas'uliyati otaga bog'liq deyman. Otam rahmatli juda ham bir kamtar inson bo'lganlar. Sababi ko'p do'ralarda bo'lsam, otamni do'stlari ham, shu muxlislari ham shu kamtarliklarini birinchi o'rinda gapirishadi. Haqiqiy samimiy kamtar inson bo'lganlar. O'ta ishonuvchan inson bo'lganlar otam. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda ham masalan, endi maktabda har xil vaziyat bo'ladi, masalan, yomon baho olib qolsam ham xuddi bir katta bir yomon ish qilib qo'ygandek qo'rqib turardim-da otam shu kundaligim tekshirib qolsalar urushallaman deb. Endi urushda hamchi otam hech qachon bir urib, masalan, bu eslolmayman. Oilada 6 ta farzandmiz-da, 4 ta qiz, 2 ta o'g'il. Hech qaysimiz bir urganlarni eslolmayman-da. Urib tarbiyalaganlarni eslolmayman. Bir og'iz gap bilan, bir qarash bilan, nigoh bilan tushuntirib qo'yardilar-da farzandlarga. Noto'g'ri ish qilayotgan. Men o'shundan qo'rqib turardim-da. Bitta nigohlaridan savalagandek bo'lardi-da, o'z urmaganlar hech qachon. Shu bitta nigohlari bir og'iz o'g'lim, "Siz noto'g'ri" deganlarni tushunmalardi. Otamni o'tganlariga 17 yil bo'lgan bo'lsa ham, 17 yil davomida 24 soat oymi, kunmi har doim yodimizdalar, qalbimizdalar birinchi o'rinda. Keyin ko'p tushlarimga ham kiradilar. Endi sog'inch baribir nima deydi? Farzandni otasiga bo'lgan sog'inchi u ichida bo'ladi-da. Buni birovga tasvirlab bo'lmaydi bu narsani haqiqiy shu otasini yo'qotgan insonlar tushunadi. Hozirgacha otam o'tganlarini qabul qila olmayman. Sababi xuddi bir hayotdagilar. Masalan, men ko'chada ishlarim bilan uyga borayotganda uyda o'tirgan deyiladi. Har bitta davrada deyarli har kuni qaysidir bir narsa men otamni haqiqatda bir hayotdek qilib ko'rsatib turadi. Qo'shiqlarni kuylasam, yo muxlislardan otam haqida eshitsam, yo bir qanaqadir voqealarni gapirib berishadi. Xuddiki otam o'tmaganlar. 17 yil bo'pti-ki, lekin 17 yil nima deydi? Hali ham hayot deydi otam. Bir ta'riflash qiyin bu narsani. Tugada qolaylik, men yuragim siqilib ketdi. Tushlar ko'rdim. Yurak bezovda. Sog'inchlarning bag'ri buncha qon. Xavotirga to'lgan ruhingiz tushlarimda ko'rdim, otajon. Otam va men. Ijodda ham bir insonlar bilan munosabatda ham endi erkak kishining ko'chada ishi bo'ladi, o'zini alohida baribir shaxsiy hayoti bo'ladi. Shunaqa holatlarda aqlim yetmagan joylar bo'lib qoladi-da. Ana o'shunaqa paytda qattiq bilinadi, lekin otamni maslahatlari, otamni o'g'itlari, otam to'g'ri yo'l ko'rsatishlari juda bir nima deydi, havodek zarur bo'ladi. Shunaqa paytda qattiq bilinadi. Baribir o'ylab, otam bo'lganlarda qanaqa yo'l tutardilar deb bir o'ylab, shu vaziyatdan chiqib ketgan holatlarim ham bo'lganda. Otam bo'shashlari bilan uyga shoshib, farzandlarni nima deydi, farzandlarni oila davrasiga bir mushtoq bo'lib kelardilar-da. Har kuni sog'ingan bo'lsa kerak deb o'ylayman oilalarimni, sababi juda ham ko'p vaqtlari xizmatda o'tardilar. Mana endi o'zim mana hozir xizmatda yurib, har xil o'zimni nima deydi, ishlarim bilan ko'chada yurganimda
o'zimni boshimdan o'tyapti. His qilyapman shu narsani, baribir oila birinchi o'rinda ekan. Oilani bir kun masalan ertalab chiqib ketib, kechgacha oilamni sog'inib qolaman-da. Ayniqsa viloyatlarga xizmatga ketganda birpasda onamni, oilamni sog'inib qolaman. Shu tuyg'u otamda ham bo'lganini hisoblayman-da. 10 barobar kuchli bo'lganini hisoblayman. Armonlarim ko'p. Shu qaniydi deyman, shu otam bilan, otam hayot bo'lsa-da, onam bilan qo'shib birga hajji safarlariga borsaydi bir orzu qilaman. Endi shu narsa bari armon bo'lib qoldi deb hisoblayman. Otamni hajga olib borib, birga hajji safarlariga borib, onamni olib. Otamni yaxshi ko'rishlarini endi etmasam o'zlar bilardilar, chunki har kuni xizmatdan qaytishlarini kutib o'tirardi ukam bilan. Kelganlarida kech bir xil payt kech kelardilar, bir xil payt vaqtliroq kelardilar. Nechida kelishlarini xatingizda kutib o'tirardi ukam bilan. Endi hayot bo'lganlarida hozir men har kuni aytaman shu gap. Lekin onamga aytaman. Ular rizo bo'lsa onamga yetib turaman. Otamichi nima deysiz, soqoli bo'ladi-ku, soqollari qalin bo'lganda, ozgina anaqa chiqib qolsa ham biz endi kichkina bola bo'lganmiz. Qatti o'pardilar deb bizani. Qatti o'p kelganlarda botardi. O'shanda ham aytmasdim, deyma. Soqolingiz botdi, oratdi deb. Shunchalik yaxshi ko'rardimki, bir ortiqcha gap gapirib qo'yishni xohlamasdim otamga. Otam juda ham kech o'tardilar-da, 2-3 mana shunaqa kechgacha o'tirib, keyin yot dam olardilar. Xizmatdan kelgandan keyin kitob o'qirdilar, televideniya orqali o'sha yangiliklarni kuzatardilar. O'sha paytda ham uyqum kelib ketsa ham ollarda o'tirgim kelardi. Kerak bo'lsa ko'rpa to'shigim olib chiqib ollarga yotib olardim. O'shda ko'nikmaslikdan boshqa iloj yo'q edi. Otasizlikni o'zi bir qiyinchilik deb hisoblaymanda. Lekin boya aytganimdek shunaqa holatlar bo'ladiki, savolga javob topolmaydigan paytlar bo'lib qolganda ana unda ikki barobar seziladi otasizlik. Endi katta farzand men bo'lganim uchun bari ukam nima deydi, ota o'rnida deb hisoblasa ham bo'ladi-da. Iloji boricha ukamga ham bir to'g'ri yo'l ko'rsatib, bir qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman. Otam qiyinchiliklarga e'tibor bermasdi. Onam ham gapirib beradilar, shu voy aytganimda juda ham ishonuvchan inson bo'lganlar-da. O'zini yaqin do'stlari ham kerak bo'lsa otamni aldagan vaqtlari bo'lgan. Otam hech qachon birovga kina saqlamaganlar. Kechirib yuborgan. Gapirsa gap tugamaydi u. Gap ko'p gapiraman desa u oxiri yo'q. O'g'lingiz shod bo'lsin, otajonim ey. Men sizga munosib farzand bo'laman. Otamga munosib farzand bo'laman. Otangiz bilan kechgan baxtli onlarni suratga muhrlaganmisiz? Otangiz haqida biror nima demoqchimisiz? Biz bunday imkoniyatni sizga taqdim etamiz. Bu suratlarni ekranlarda ko'rsatilgan manzillarga yuboring va biz albatta ularni ko'rsatamiz. Qachonlardir otamiz yosh va nafqiron bo'lib qoladi deb o'ylardik. Adashgan ekanmiz. Yillar padarimizning qiyofasiga o'z chizgilarini muhrlab, uni munosib yashab o'tish kerakligidan daraklar ekan. Har bir farzand o'z otasini qadrlashini ifoda qilishga harakat qiladi. Asli buning uchun ham ko'p narsa kerak emas. Bizning bugun yana bir qahramonimiz Xumoraxon bo'ladilar. Ular bizga murojaat qildilar va biz ularning xonadonlariga keldik. Men o'zim rosa niyat qilib yurardim, shu agar otam haqida ko'rsatuv bo'ladigan bo'lsa, men olib chiqaman deb rosa niyat qilardim. Mani onam 5 yoshimizda chet elga ishlashga ketganlar. Yoshligimda adam bilan katta bo'lganman. Adam katta qilganlar, maktabga olib borib olib kelardilar bizani, akam kelamizni. Bizani darsimizni tugashini 2 soat, 3 soat, necha soat bo'lsa ham o'sha maktab eshigindagi kutib o'tirardilar. Osh ovqatimiz, kiyim kechagimiz, uy yumushlari hammasi mana shu adam o'zlari qilganlar. Lekin men tasavvur qiladigan haqiqiy erkak timsolida shu adam bembalo misol qilib ko'rsatib aytib bera olaman. Bizaga ham qaraganlar, uy ishlarini ham qilganlar. Adam bo'lgan onani qo'lda katta bo'lganlariga rosa qiynalganlar. Akam bir oylik, bir yarim oylik chaqaloqligida bizani chiqarib yuborishgan. Kvartiralarda yurganmiz. Lekin adam ham shunda ham voz kechmaganlar bizadan. Lekin ko'pchilik adam o'zi aytardilar, shunaqa qarshilik qilganlar. Onamga ham o'rgatishgan, qo'y nima qilasan,
bunaqa eri, u bu deb onamga ham yetishgan. Lekin onam ham, otam ham qo'llarini mana birlashtirib, o'sha oila mustahkam bo'lish uchun bizlarni kelajagimizni o'ylab, onasiz, otasiz qolmasin deganligi uchun ham hech qachon ajrashmagan. Lekin oilamizda o'sha vaqtlarda endi onam ham yosh turmushga chiqqanlar, lekin shunda ham onam jon jahdi bilan harakat qilganlar. Ertaga men otasiz qolishini xolamayman. Adamim yo'q, men hech qachon ikkita farzandni kechmayman deganlar. Keyin men onam aytganlar, menga bitta o'g'il farzand yetadi, menga qiz kerak emas deganlarda, keyin adam yo'q degan. Mashina dunyoga keltirasan qizni. Keyin men tug'ilgandan keyin adamim bitta sinalari bor. Ular befarzandlar, farzand ko'ra olmadilar. Keyin o'sha paytda meni berib yubormoqchi bo'lganlar ularga so'raganlarida, onam yo'q deganlar, lekin katta qarshilikni adam ko'rsatganlar, yo'q degan. Men bera olmayman qizimni degan. Shu bilan bermaganlar. Shu amamga borganda har doim yo'lda so'rardim, nima meni bermagansiz desam, yo'q, men ko'zim qiymaydi, farzandlarim ertak katta bo'lganda ularning ko'ziga qanaqa qilib qarayman deb ko'p gapirardilar. Shu bilan keyin meni bermaganlar, lekin onam aytadilar, yaxshi ham seni tuqqan ekanman, yaxshi ham seni dunyoga keltirgan ekanman. Ota qizga mehri boshqachada bekorga yetishmas ekan. Lekin haqiqatdan meni hammadan qizg'anib, ko'nglimga qarab, hech qachon ishlarimdan kamchilik topib, e'tiroz bildirmaganlar. Menga mana bu ishni qilgan, yo mana bunaqa qilgan deb o'rgatmaganlar. Men ulardan ko'rib, o'zim bilib-bilib ishlarimni qilardim. Keyin biz o'sha birga yashab, onam ketdilar, bizani adam katta qildilar. Yaxshi o'qlaring, katta inson bo'llaring, yaxshi inson bo'llaring hamma havas qiladigan. Tashab ketmaganlarida ham menga o'sha bor mehrini hozirgi vaqtimgacha otali vazifasini ortig'i bilan bajarib qo'ygan edi. O'shaning uchun minnatdorman ulardan. Chunki meni hech kimdan kam qilmaganlar. Bitta muammoim bo'lsa ham hammasini hal qilib berardilar. Maktabda ham o'qishim mamnaqa deb aytsam ham, yo'q, mamnaqa qilsang bunaqa bo'ladi deb darslarimga yordam berib, vaqt kelsa uxlamay dars qilgan kunlarim ham bo'lgan. Unda ham adam yordam berardilar. Akamda ham xuddi shunaqa, o'qilaring, katta odam bo'laring. Adam chunki o'zi o'qishga kirganlarda o'qishini yarmida tashlab ketganlar. Endi unga oilaviy sharoitda sabab bo'lgan. O'shaning uchun onam ham aytadilar, yosh turmushga chiqdim, lekin dadangga turmushga chiqqanimdan hech qachon afsuslanmayman, mana shunaqa xo'jayinim borligidan deb ko'p aytadilar. Agar otamni tasvirlaganimda birinchi navbatda men sabrli deb tasvirlagan bo'lardim. Chunki hamma narsaga faqat sabr qiladilar. Lekin o'sha sabr qilganlarga yarasha ijobiy natija oladilar. Adamga o'xshashga harakat qilaman, onamga ham o'xshashga harakat qilaman, lekin ko'proq adamga o'xshashga harakat qilaman. Chunki ularni xarakterlari, odamlar bilan bo'ladigan o'sha muloqoti, madaniyati, muomilasi hech kimni befarq qoldirmagan, bundan keyin ham qoldirmaydi degan umiddaman. Chunki ular hech kimga yomon gapirmaydilar. Har doim qo'lidan kelgancha yordam beradilar. Adam unaqa katta ishda ishlamaydi yo boshqa unaqa narsalardan umuman nima deydi? Bo'lishini umid qolamayman. Chunki oddiygina quruvchi bo'lsa ham, lekin samimiy, juda oq ko'ngil insonlar. Adam oxirgi payt rosa siqildilar, yig'ladilar vaqti kelsa ham. Endi menga ayting desam, aytmaydilar dardini. Qizim siqilmasin, o'ylamasin. Baribir endi qizimga hamma narsani aytirmay deb anaqa qilmasdilar, aytirmasdilar. Ayting, nima bo'yapti desam, ertaga oyim yo'qdalar, akinam yo'qda, sen turmushga chiqib ketsang, men bitta o'zim qolib ketaman, kim mendan xabar oladi deb biraz xafa bo'ldilar. Nega xafa bo'lasiz dedim, men o'zim kelaman, sizdan xabar olaman deb ko'p anaqalarni gapirsam ham, lekin baribir onam ham o'rnilari alohidada. Kun kelib adami shunaqa kasal bo'ladilar deb, vaqt kelib men shunchalik ularga qarayman deb, oldingidan ham ko'proq ularga bog'lanib qolaman deb hech ham o'ylamagandim. Kunlar birida ularni qon bosimlari oshganligi sababli yiqilib tushdilar. Choy damlashga chiqqanimda ularni shu yiqilgan ahvolda ko'rdim. O'zim rosa ham
anaqaga shu holatga tushib qoldim. Lekin hech qachon bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Chunki har doim yurgan odam, ser harakatchang odam birdaniga unaqa bo'lsa, odam umuman aqliga sig'dira olmaydigan anaqa narsada shu birdaniga shunaqa holat bo'lganiga o'zim rosa shok ahvolga tushib qoldim. Chunki uyda bir o'zim edim. Kutilmagan vaziyat bo'lganda odam o'zini yo'qotib qo'yarkanda o'zimizda reanimatsiya bo'limiga olib borganida birinchi kun kriz ishmadi. Keyin onam yo'q kirsin dedi, bitta qizlari dedi, ko'rsin dedi. Chunki o'zim ichim yonyapti, qanaqa ahvolda yotganlarni kirdim. Umuman tasavvur qila olmadim bunaqa holga kelishlarini. Chunki nima anaqa kasal bo'lsalar ham hammasini tez yengib o'tardilar. Xudodan so'radim, o'zimizga yana qaytarib berishlarini. Chunki ularsizmi hayotimni tasavvur qila olmayman. Chunki ular meni yuragimi yarimi, hayotimi mazmuni. Ular umuman meni hayotimda takrorlanmas inson bo'ladilar. Hozir mana sekin-sekin yurgizishga harakat qilyapman. O'shanga sekin-sekin harakat qilib, endi mana hozir ahvollari ancha yaxshilar. O'zim qarab, ovqatlarini beraman, kiyimlarini yuvaman, ko'ynalariga qarayman. Vaqti kelsa rosa yig'laydilar. Endi birdaniga yurgan odam yotib ana qilas siqiladi. Men siqilayotganimni ko'rib ular yig'laydilar. Kema aytdim, yig'lamang. Siz yig'lasangiz men hech qachon yaxshi bo'lmayman. Desam, keyin endi anaqa soqovlanib gapiradilar-da. O'zim chuv olaman o'zim. Ertaga armon bo'lib qolmasligi uchun otamga men mana shunaqa deya olmagandim o'sha vaqtda, yo bo'lmasa to'yib bag'rimga bosa olmagandim degan o'sha armon bo'lmasligi uchun ham men har kuni kerak bo'lsa har soatda ularni yaxshi ko'rishimni, ular menga qanchalik kerakligini, menga qanaqa mehr bergan bo'lsa, men ham ularga xuddi shunaqa mehrni, men ulardagi bar mehr bera olmayman. Lekin qo'limdan kelgancha mehr berishni har soatda aytaman. Aylagan kema hali beri to'xtash bilmaydi. Kamalakka aylanar yo'lim, goho g'amnok, gohida shohman. Qaytishimni o'ylash kulgili, men miltiqdan otilgan o'qman. Jonim sen jahonim deysiz siz har dam, dunyoda yagona borimsiz otam, mehrini baral. Adajon, men bu sizga yaxshi kunlarga ishlating. Har doim sizni xursand bo'lishingizni xohlayman. Har doim bizani baxtimizga sog' bo'ling. Men sizni rosa ham yaxshi ko'raman. Mana meni ham yaxshi ko'rasizmi? Ha? Ke. Bo'lmasa siz yaxshi ko'raman. Ko'zimni to'qilgan nafsim siz otam. Egilgin mayli. Ilon tezroq tuzalib ketdi. Bo'ylagan g'ururim otam. Egilgin mayli yusinmagin degan qaddimni bo'ylagan g'ururim otam. Biz borini boricha hech qanday bo'yoqlarsiz ko'rsatishga harakat qilamiz. Maqsadimiz kimnidir qoralash yoki oqlash emas. Shunchaki hayot mashaqqatlarini ro'y-ros ko'rsatish. Otam davlatim deguvchilar safi kengayishini tilagan holda sizlar bilan xayrlashamiz. Og'ritma degan siz mening eng toza vijdonim